Vintage ko'rinishi jihatdan haqiqiy klassikani beruvchi ushbu тройка miz haqiqiy nafislik bilan ishlangan. Размер iga keladigan bo'lsak, uzunligi 225, chuqurligi 1 metr bo'ladi. Kreslolari 70 ga 70. Yog'ochlari haqiqiy toza yong'oqda qilingan, matolari sifatli Xitoy mo'yishi matosida qilingan. Ko'rinish jihatdan, xudo xohlasa, chiroyli и har qanday размер ga to'g'ri keladi. Qo'llari mexanizmli variantda bo'ladi. O'tirganda haqiqiy komfort, haqiqiy yumshoqlik, haqiqiy sifat. Bundan boshqa hech narsa bera olmayman sizlarga. Mebellarimizni 3 oydan 12 oygacha bemalol bo'lib to'lash xizmati mavjud. Yanada qiziqroq ma'lumotlar kerak bo'lgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin.